Xorazm viloyati arxivishi hududiy boshqarmasi tashabbusi bilan qadimiy shahar Xivada davlat arxivlari muzeyi tashkil qilindi. Muxbirimiz xabar qiladi. Ishan qaladagi Matpanoxboy madrasasida Xorazmning durdona bitiklari muzey ekspozitsiyasi joylashgan bo'lib, unda asosan arab yozuvidagi tarixiy hujjatlar saqlanadi. Xiva xonlari tomonidan shayxlarga berilgan yorliqlar, Afg'oniston amiri Abdurahmon xonning Xiva xoni Muhammad Rahim xonga yozgan do'stlik maktubi, Xiva madrasasiga fuqarolar tomonidan xayriya qilinganligi to'g'risida vaqtnoma, Abul Muzaffar Muhammad Amin Bahodirxon tomonidan 40 nafar hojilarga bergan tarxon yorlig'i, turli xattotlik namunalari shular jumlasidan. Endilikda shular qatoridan yana bir ekspozitsiya joy oldi. Xiva xonligiga tegishli bo'lgan hujjatlarni biz hozir ko'rgazmasini tashkil etdik. Bu Xiva xonligini kanselyariyasi bu buni O'zbekiston Milliy arxivida saqlanadi. Juda ham boy hujjatlar fondi hisoblanadi. Bu hujjatlarni hammasini bu yerga sig'dirib bo'lmaydi. Shuning uchun biz har mavsumda uni o'zgartirib, to'ldirib ko'rgazmasini tashkil etamiz. Bu eksponatlar xattotlar tomonidan qadimiy qog'ozlarga asl hujjatning nusxasi qo'l mehnati bilan tushirilgan shaklidir. Muzey faoliyatidan maqsad arxiv hujjatlarining naqadar qimmatdorligi, qadimiyligini va qanchalik yaxshi saqlanayotganligi, qolaversa, O'zbekiston tarixini tashrif buyuruvchi sayyohlarga yetkazish, turizmni rivojlantirishda arxivlarning o'rni katta ekanligini ko'rsatishdan iborat.